Arab tilida birgina tuya hayvonini ifodalaydigan mingta so'z borligi aytiladi va aslida ham bu son haqiqatga ancha yaqin. Arab tili juda ham boy va fasohatli so'zlardan iborat til hisoblanadi. Tilshunoslar arab tilini sanoqligina so'zlar bilan chuqur ma'nolarga ishora qila oladigan eng mukammal til deya e'tirof etadilar. Arab tili juda murakkab til bo'lib, barcha tillar ichida eng balog'atli til sifatida tan olinadi. Tushunarliroq bo'lishi uchun 500 ming so'zli ingliz tiliga solishtirib aytadigan bo'lsak, arab tilida 12 milliondan ortiq so'z mavjud. Arab tilida tuyani jamal deyishadi. Bitta shu tuya uchun qanaqasiga buncha ko'p so'z bo'lishi mumkin. Bu yerda ba'zi misollar keltirilgan. Har bir so'z qancha ta'rifni o'z ichiga olganiga bir qarang. Masalan, nahus egasining sut sog'ib olishiga yo'l qo'ymaydigan urg'och tuyani ifodalaydi. Yoki ash'al oppoq tuya bo'lib, dumining rangi boshqacha bo'ladi. Bir narsani ta'riflash uchun bir nechta sifatdan foydalangandan ko'ra, arab tilidagi so'zlarning o'zida juda ko'p ta'riflar va ma'nolar mavjuddir. Arab tilida muhabbat, yaxshi ko'rish uchun 10 dan ortiq turli so'zlar bor. Arab tilida oddiygina buni yaxshi ko'raman, uni yaxshi ko'raman demaysiz. Yaxshi ko'rishning ham har xil turlari mavjud. Masalan, mavadda kuchli mehr-shafqat bilan bo'ladigan muhabbatdir. Unda o'zingizdagi narsalarni boshqa insonning baxtiyorligi uchun qurbon qilib yuborasiz. Birgina so'z qanchalik chuqur ta'riflarni o'z ichiga olganini ko'ryapsizmi? Islomiy salomlashish bo'lmish assalomu alaykum jumlasi shunchaki salomlashuv bo'lib qolmay, balki o'zida kengroq ma'nolarni ifodalaydi. To'g'ridan-to'g'ri tarjima qilinsa, sizga salom bo'lsin degani bo'ladi. Ammo bu ham yetarlicha aniq ma'no emas. Biror kim assalomu alaykum desa, buning asl ma'nosi sizga Alloh tinchlik, osoyishtalik, farovonlik, butunlik, komillik bersin. Hech narsaga muhtoj bo'lib qolmang. Muvaffaqiyatli bo'lishingiz uchun zarur bo'lgan hamma narsaga erishing deganidir. Barcha ma'nolar ana shu ikki so'zda mujassam. Shundan keyin ham nima uchun Alloh o'zining kalomini insoniyatga yetkazish uchun chuqur ma'no ta'rifga ega bo'lgan, qisqa so'zlar bilan ko'p ma'nolarni bildiradigan so'zlardan iborat arab tilini tanlaganiga hayron bo'lish mumkinmi? Odamlar, bizni agar Alloh subhanahu va taolo Qur'onni biz ham tushunib o'qishimizni xohlaganida, Qur'onni boshqa tilda nozil qilgan bo'lardi deb ishontirishga urinishadi. Va bu to'g'ri emas. Qur'onning arab tilida nozil bo'lishiga ma'lum sabab bor. Sabab shundaki, Alloh subhanahu va taolo bizlarga nima demoqchiligini yetkazib berishi uchun yetarlicha boy til faqat arab tilidir. Qadimgi arab tili hozirgi zamonaviy arab tiliga qaraganda anchayin nafis, anchayin mukammal, ancha murakkab, tushunishga ancha qiyin bo'lgan. 1400 yil avval arablar o'z tillarining eng yuksak cho'qqisiga yetgandilar. Siz bilan biz oddiy suhbatda qanday bemalol gapirsak, ular tabiiy ravishda sher bilan gaplasha olishardi. Hozir dunyoni media boshqarayotgan bo'lsa, islomdan avval arab jamiyatini ularning tili boshqargan. Birgina nutq qavmlarni avlodlar davomida xo'rlanib, haqorat qilinishiga sabab bo'ladigan qudratga ega edi. Islomdan avval ular arab bo'lmagan barchani ajam, ya'ni tilsiz, soqov deyishardi. Nima uchun? Chunki boshqa tillar barhayot tirik emasdi. Arablar uchun tillari hayot bilan teng edi. Ilk marta Qur'onni tinglaganlarida ana o'sha tilidan faxrlanadigan, unda mutaxassis bo'lgan odamlar butunlay hayratda qolib, unga maftun bo'lib qolishgan. Ba'zilar turgan joyida qotib qolgan bo'lsa, boshqalari titray boshlagan, ba'zilarining yuzi oqarib ketgan, ba'zilari hatto yig'lab yuborgan. Bu kalomga qanday javob keltirishni bila olishmagan. Qur'onning fasohati umuman boshqa darajada edi. Bilasizmi, arablar notiqlikning har turida, tilshunoslikning barcha vositalarida usta edilar. Ularning she'r turlariga asoslangan butun boshli alohida fanlari ham bo'lgan. Masalan, ularda yana qofiya va ritmlarni anglatuvchi avzan, vaznlar bo'lgan. Ularning turli uslublari, badiiy tasviriy ifoda vositalari bor edi. Keyin Qur'on nozil bo'ldi va u mana shu yo'nalish uslublarining hech biriga o'xshamas edi. Xabaringiz bo'lsa, o'tgan yili Angliyada Shakespeare'niki deb da'vo qilinayotgan bir qo'lyozmani kashf qilishdi. Hamma, voy xudoyim, Shakespeare'ning yangi qo'lyozmasi topilibdi deya hayratda qoldi. So'ngra dunyodagi barcha Shakespeare shunos mutaxassislar kelib, qo'lyozmani yaxshilab o'rganishdi va natijaviy xulosaga kelishdiki, bu Shakespeare'ga tegishli emas ekan.
Buni qayerdan bilishdi? Chunki bu qo'lyozmadagi uslub Shakespeare'ning uslubi, yo'nalishi emasdi. Bu bizga nimani ko'rsatadi? Shakespeare qanchalik mohir notiq bo'lganiga qaramay, uning bitta uslubi bo'lgan va bu uslubdan uning asarlarini tanib olish mumkin. Bilasizmi nima? Qur'onning uslubini aniqlab bera olasizmi? Yo'q. Qur'onni muayyan uslubga ajratib bo'lmaydi. U insonning bunday guruhlashlaridan yuksakroqdir. Har bir sura, har bir oyat o'zgacha. Uning ohangi aniq va jarangdor, ammo ularni uslubiy guruhlarga ajratib bo'lmaydi. Bu til shunchalar aql bovar qilmas tizimlashganki, men shunchaki lol qolaman. Avvallar men nega Alloh aynan arab tilini tanlagan deb hayron bo'lardim. Aslida esa har bir til tanlangandir, chunki barcha tilning robbisi, egasi Alloh taolodir. Biz bilgan barcha tillar Odam alayhissalomga o'rgatilgan tilning bolachalaridir. Alloh Odam alayhissalomga tilni bergan edi. Yer yuzidagi barcha tillar tom ma'noda vahidan bo'lgandir. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا وَاللَّهُ آدَمْگَ اسم‌لرنینگ برچسنی اورگتدی یعنی تیللرنینگ کلیب چیقیشی اوشا آدم علیه السلامگه اورگتیلگن تیلدن باشلنگن شو سببتن انگلیس تیلی هم اردو هم بنگله هم بخاس تیلی هم وحینینگ بیر قسمی یر یوزیدگی جمیعی تیل الهی وحینینگ بیر قسمیدیر فقط عرب تیلی الهی تیل قالگن تیللر ایسه یوق دیگن ایمس بلکس تیلنی الله تعالانینگ اوزی انسانیتگه برگندیر علمه البيان الله اونگه یعنی انسانگه بیان اورگتدی بیان یعنی تیلنی اللهنینگ اوزی اورگتدی ammo nega aynan arab tilini so'nggi kitob uchun tanladi? Alloh bundan oldin ham kitoblar nozil qilgandi. Masalan, Musa alayhissalom Fir'avnni da'vat qilganlar. Bu qadimgi Misrda bo'lgandi, to'g'rimi? Darvoqa Musa alayhissalom haqida qiziqarli ma'lumot. U zot kamida arab tilini, ibroniy tilini, qadimgi Misr tilini bilganlar. Sababi u zot Fir'avn bilan ibroniy tilda so'zlashmaganlar. Unda qaysi tilda so'zlashganlar? Qadimgi Misr tilida albatta. Bani Isroil bilan muloqot qilganlarida esa ibroniy tilda so'zlashganlar. Arab diyorlaridan bo'lmish Madiyanga borganlarida esa u yerdagi aholi bilan arab tilida gaplashganlar. Sababi u yerlar arab diyorlari bo'lgan. Demak, u zot ko'p tillarni bilgan ekanlar. Ajoyib, shunday emasmi? Ibrohim alayhissalom bir qancha yerlarga safar qilganlar. Bundan u zot ham bir qancha tillardan xabardor bo'lganliklarini bilishimiz mumkin. Zulqornayn g'arb va sharqqa sayohat qilgan. U hamma bilan bitta tilda so'zlashmagan, balki u kishining jamoasida bir qancha tillarni biladigan odamlari bo'lgan. Muloqotda ular ko'maklashishgan. Alloh barcha tillarning egasidir. Agar siz arab tilini o'rganishni boshlasangiz, avval boshdanoq bu tili yuqori darajada aniqlikka ega ekanini ko'rasiz. Bu xuddi matematik aniqlikdagi asosda qurilganga o'xshaydi. Arab tili o'ta hassos, o'ta matematik darajada aniq bo'lib, uning asosi texnik mukammal va aniq ravishandir. Har bir so'zning tovushi ma'lum bir ma'no kasb etadi, to'g'rimi? Shundan so'ng men tushunishni boshladimki, Alloh so'nggi kalomini o'ta hassos darajada aniq ravshan holida bo'lishini iroda etdi. Aynan arab tili esa yuqori aniqlikda tuzilgandir. Tabiiy ravishda bu til shunday tarkib topgan. Bu kabi holatni men boshqa tillarda uchratmadim. Ha, boshqa tillarda ham turlanishlar bor. Masalan, lotin tilida bor. Bu kabi grammatik qoidalar ibroniy va oromiy tillarda ham mavjud. Ammo arab tili tizimi, birodarlar, bu umuman boshqa daraja. Bu mutlaqo qoyil maqom. Subhanalloh. Qur'onda nima uchun u aynan arab tilida nozil bo'lganini tushuntiruvchi ko'p oyatlar bor. Ulardan biri 26-chi sura, 195-chi oyatda Alloh Qur'onni ochiq-oydin qilib, mukammal va fasohatli arab tilida nozil qilganini aytadi. Mazkur oyatdagi mubin so'zining lug'aviy ma'nosi ochiqlaguvchi, shubhaga o'rin qoldirmaydigan aniq deganidir. Keling, Qur'onning fasohatidan bir misol keltiraylik. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bu oyat barcha musulmonlar biladigan, har kuni o'qiydigan birinchi suraning birinchi oyatidir. Bu to'rt kalimadan iborat jumlaning to'g'ridan-to'g'ri tarjimasi hamd olamlarning Robbi Allohgadir. Ammo bu tarjima to'liq ma'noni qamrab ololmaydi. Bundan ko'ra aniqroq ma'nosini o'rganish uchun qancha narsa o'qib chiqishimiz kerakligini qarang. Arab tilidagi to'rttagina so'z shuncha chuqur ma'no va tushunchalarni ifoda qila oladigan bo'lsa, endi agar Qur'on ingliz tili yo boshqa bir tilda nozil bo'lganida, u qancha sahifadan iborat bo'lishini tasavvur qilib ko'ring. Aslida Qur'on ma'nolarining to'liq tarjimasi va tafsirini o'rganishga bag'ishlangan Ibn Kathir tafsiri va Tobari tafsiri kabi kitoblar sanoqsizdir. Shuning uchun Qur'onni hayotimizga olib kirishning eng yaxshi yo'li uning tilini tushunishdir. Shu sababdan ham juda ko'p yangi musulmon bo'lganlar va arab bo'lmagan odamlar arab tilini o'rganishayotganini ko'ramiz. O'ylab ko'ring.
Qur'on 1400 yil avval eng chuqur, murakkab va balog'atli tillardan birida avval hech qachon she'rning biror bir turida faol bo'lmagan insonga nozil bo'lgan. Qur'on balog'at bilan to'lmadi, balki uni butunlay yangi bosqichga ko'tardi. O'shandan buyon shuncha yillar o'tgan bo'lsa ham, arab tilidagi hech bir adabiyot qudrat va uslubiyat ajoyibligida Qur'on bilan tenglashishga yaqin ham kelmagan. Shuning o'zi ham mo'jiza emasmi? Agar videoni manfaatli deb bilsangiz, uni ko'pchilikka yetib borishiga va ko'pchilik manfaat olishiga o'z hissangizni qo'shish uchun like bosishni hamda izohda fikr qoldirishni iltimos unutmang. Madina Studio TV, ilm ila iymon sari yo'l.